Assalomu alaykum. YouTube'dagi Notikus kanalimizning muxlislari. Inson so'z orqali o'z fikrini aytadi, his tuyg'ularini aytadi, ma'lumotni qabul qiladi. So'zlash ma'rifatdan, tinglash madaniyatdan, anglash ma'naviyatdandir. Mana shu uch birlikni chiroyli ifodasini biznes tadbirkorlik oliy maktabini tinglovchilari bilan birgalikda to'rtta guruh shu yerda o'tiribdi. Hozir biz savol-javob qilamizda, qani qanday bo'lar ekan? Mana qanday so'z keldi? Xizmat. Xizmat. Yordam. Xizmatni xizmatni ma'nodoshlarini ayting. O'zbek tilida xizmat. Yordam. Yordam ma'nodosh bo'ladimi? U ko'makka keladi. Ha? Ko'mak. Xizmat. Yo'q, ko'mak yordamga kiradi. Ish. Yumush. Yana. Topshiriq, vazifa. Mana. Burch, vazifa. Ketaveradi mana. Endi siz eslab qoling. Aha. Mana. Endi qaysi so'z kelib tushar ekan, qarang. Mana. Ma'nodoshini? Ha? Yo'q. Nima ekan? Rahbar. Rahbar. Tashkilotchi. Barakalla. Bos deb qo'ysangiz bo'lmaydimi? Boshliq. Buni ham aytaveradi. Aha. Boshliq, juda yaxshi. Xo'p, keyin mana olib ko'ramiz, qaysi so'z kelib tushar ekan? Niyat. Niyat. Maqsad, orzu. Aha. Tilak, xohish. Aha. Yana? Tilak. Dream degan so'z bormi? Orzu. Xo'p, yana. Qarang. Qaysi so'z kelyapti? Sayohat. Sayohat. Qaysi sarguzasht? To'g'ri. Yana? Sarguzasht, to'g'ri. Yana? Dam olish, sayr. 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 Aha. Ha. Istirohat. Istirohat. Mayli, ketdi. Xo'p. Endi sizga. Qarang. Qaysi so'z kelib tushadi? Jaholat. Jaholat. Qabohat. Qabohat, xo'p, yana? Notinchlik. Terrorizm. Nodonlik. Nodonlik. Xo'p, yana? Yana. Yana. Qani? Ha. Razillik. Razil. Razolat, xo'p, yaxshi. Xo'p, yaxshi. Qani? Qarang. Qaysi kelib tushar ekan? Ha. Kissa. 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 Aha, kissa. Cho'ntak. Cho'ntak, to'g'ri. Hamyon. Hamyon, to'g'ri. Yo'q. Kassa. Kassa ham kiradi. Yaxshi. Mana, mayli. Biz hozir aytdik endi. O'zimiz aytishga harakat qildik. Bu yaxshi. Endi har bittangiz boshlash oson, bog'lash qiyin. Bog'lash logika degani bu. Mantiq degani. Bir chetdan boshlaymiz. Qaysi tomondan boshlaymiz? Ha? Sizdanmi? Xo'p. Endi birinchi o'sha ishlatgan so'zni, siz o'zingizga tushgan so'zni shunday bir chiroyli jumla qilib ishlating, to'laroq bo'lsin. Keyin aynan shudagi mazmunni saqlab, o'zlarining so'zini bu yerga qo'shib bitta gap aytadi. Bular ham xuddi shunday bog'lanadi, tushundingizmi? Marhamat. Qani? Ha. Eshiting. Aha. Bugun avans tushadi. Kissa to'ladi. Yaxshi. Demak, hamyon to'ladi. Xo'p, shu bo'ldi. Xo'p, mana. Agar ha, o'shanda desa bo'ladi. Uning uchun yo banki bo'lish kerak, yo tanki bo'lish kerak. Ayting, ayting, eshiting. Bugun avans tushadi. Avansni yomon niyatlarga, jaholat uchun ishlatmaymiz. Xo'p, yaxshi. Qarab turing. Oylik tushadigan bo'lsa, sayohatga chiqaman, xudo xolasa. Aha. Oylik tushib, cho'ntagim qappayadigan bo'lsa, sayohatni ko'nglim tushaydi. Kim bilan, rasmiymi, norasmiymi, xudo biladi. Ha. Sayohatdan keyin uyga qaytishni niyat qildim. Yaxshi nimalar bilan, taassurotlar bilan uyga qaytishni niyat qildim. Xo'p, yaxshi. Agar men kelajakda rahbar bo'lsam, xodimlarim oyliklari vaqtida tushib, muammolari nima edi? Muammolari yechimlari o'z vaqtida yechimlarini topadi. Bo'lmaydimi? Ko'rdingiz mana. Hozir kelayotgan gaplarning ichida bu yoqniki sal to'laroq va mantiq keldi. Qarsa yo'qmi?
Hop. Aha. Bugün avans tushsa, men oilam rahbari bilan jaholatga yo'l qo'ymagan holda sayohat qilishni niyat qildim. Ana. Aha. Xizmatkorlar xizmat qilishadi-da. Hop, endi qaranglar. Mana sizlarning orangizdan. Mana shu har bittasining so'zi bor. Shu so'zni bog'lagan holda kim bir matn tuzib bera oladi? Orangizda kim? Mana har bittaning o'z so'zingizni ayting. Baland ovozda. Xizmat, rahbar, niyat, sayohat, jaholat. Hop, kissa. Mana, tayyor turibdi. Qani? Barakalla. Ana, ko'zanaydi hikmat ko'pda. Ko'p kitob o'qiydi. Keling, keling bunda keling. Xo'p, qilgan xizmatimiz uchun avans tushdi. Bu avans pullarini jaholatga emas, sayohatga sarflaymiz. Keyin nima? Sayohatga sarflashga niyat qilamiz. Va rahbarimiz boshchi yani nima so'zdi chot? Ha ha. Lekin chiqib ketdi. Jumla ko'rdingiz, kelmay qoldi jumla. Bugun yaxshi boryapsizlar. Hop, yana. Bo'ldi. Bugungi kunda har bir rahbarning hayotda ijtimoiy tizimda alohida o'rni borligini hammamiz yaxshi bilamiz. Chunki uning oldida niyat bor, maqsad bor. El yurtga xizmat qilish bilan bevosita bog'liq. To'g'ri, inson sayru sayohat qilishi mumkin, lekin o'z yurti, o'z ishini, o'z oilasini sevsa boshqacha bo'ladi. Sababi oila tuyg'usi bo'lmagan odamda vatan qayg'usi ham bo'lmasligini biz yaxshi bilamiz. Bu insonni cho'ntagidagi puli emas, aslida insonning el yurtga qo'shgan hissasi bilan bog'liq. Uning jussasi kichik bo'lishi mumkin, kassasi bo'lmasligi mumkin, hassasiga suyanishi mumkin, lekin eng muhimi uni kissasidagi pul emas, el yurtga qo'shgan hissasi bilan ulug' ekanligini hamma biladi. Bu esa vatan oldidagi shunday xizmatki, buni bilmaslik, bunga qarshi turish jaholatdan boshqa narsa emas. Mana. Mana shunaqa bog'lashni o'rganish va mashq qilish kerak. Ana shunda bu narsa to'la amalga oshadi demoqchiman. Bizni kuzatishda davom eting. Siz notiq bo'lishni istaysizmi? Rahimboy Jumaniyozov notiq kanalidan uzoqlashmang. E'tiboringizga rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.